Hello, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan birgalikda men Mine Gamer. Bugungi videoda sizlar bilan birgalikda parkurdan o'tamiz. Bo'lmasam, let's go. Qani bo'lmasam boshladik, obunachilar. Bu safargi parkur удар bo'ladi. Qani ketdi. Voy, birinchisini o'zida ham xato qildim. Uy, tirik qoldim akalar. Voy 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 voy, tirik qolay, tirik qolay akalar hozir. Bo'ldi, obunachilar. Agarda ushbu videoda 30 ta like yig'ib bersanglar. Voy. Agar mana shu videoda 30 ta like yig'ib bersanglar, men yana bitta, lekin qiyin parkur chiqaraman. И menda paqir bormidi? Buni tashlab yuboraman, akalar. Umuman kerak emas, akalar. Mana, akalar, keyingisi. Hop, checkpoint, akalar. Bu divanga bosmaymiz. Chunki bo'lmasa bizni alavetlardan, eski parkurimizdan teleport qiladi. Voy! Ya, checkpointga boramiz, akalar. Checkpoint. Checkpoint. Chunki biz checkpointga keluvdik-ku. Shuning uchun mana checkpoint. Akalar, endi o'zida keyingisi. Mayli, o'laveramiz. O'laveramiz desam o'lib ketyapmiz. Checkpointga kelay. Nima buncha yonaverdim men? Qani o'tdik, akalar. O'tdik, akalar. O'tdik, akalar. Hop. Voy! Akalar. Ay, lavaga tushib o'ldim. Uy. Uy. Bunisi bir blok oson ekan. Bu yer ham checkpoint, akalar. Oh. Akalar, qaranglar, qanaqa qilib tez yuguryapsiz deydiganlarga savollar bo'lishi mumkin. Mana bu yurish bor-ku hozir. Mana bilmaydiganlar uchun ko'rsataman. Mana bu yurish tugmasi bor-ku, mana shu. O'shani 2 marta bosasizlar hozir mana. Mana, ana. Voy, o'tdim. Voy, o'tdim axir. Akalar, ko'rdinglarmi? Voy, yurishni bosib yuborman. Akalar. Voy, yurishni bosib yuborman. Voy. Voy, endi mana shu yerga ham tushib ketdim. Voy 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 voy, narvondan chiqaymi, narvondan. Mana chiqyapman. Hop, akalar. Hop, akalar. Uy, sal qo'l tushib ketishimga. Voy! Botman, akalar, просто bot. Shu yerdan ham o'tolmasdan. Voy. Просто botman. Voy! Narvondan ham tushib ketaman, ha. Voy! Bo'ldi, obunachilar. Hop, voy! Просто botman, ha, просто. Просто botman, akalar. Shu yerdan ham o'tdim. O'zim botman, akalar, o'zim botman o'zim. Mana shu yerda o'tib beraman, akalar. Mana hop hop. Mana, akalar. Kalachi masjidga keldim. Mana betlarda o'tib oldim bir amallab. Hop. Xo'sh, хорош. Хорош. Bitta zagrosh. Va keyingi bosqich. Yaxshi, akalar. Akalar, sizlar videoga like bosinglar va kanalga obuna bo'linglar, chunki biza yangi yilgacha 100 ta obunachi bo'lishimiz kerak. Kravatga bosib qo'yamiz. Hop. Voy! Nima meni bu yerda spawn qiladi bu, akalar, hozir? Mana, akalar, davom ettiramiz parkurni. Hop. Hop. Uy. Hop. И bitta mana bu kallaga sakrash kerak ekan, Vizini kallasiga. Hop. Voy! Bo'ldi, akalar, mana kelib oldim yana. Xo'sh, bu parkur judayam easy, lekin man shundayam tushib ketyapman. Voy! Bo'ldi, akalar. Akalar, sizlar hoziroq bitta qanaqadir hayvon. Akalar. Ha! Bo'ldi, akalar. Mana, akalar, sizlar albatta kanalga obuna bo'ling. Bu yerdan sizlarga ko'rsataveraman. Akalar, sizlar albatta kanalga obuna bo'linglar, chunki biza 100 ta bo'lishimiz kerak. Yangi yil kelguncha 100 ta bo'lishimiz kerak. Chunki o'zinglar ham bilasizlar, yangi yilga 15, 14 kun qoldi. Hozir menda 84 ta obunachi bor. Yana 16 ta obunachining yordami yetishmayapti. Akalar, shuning uchun obuna bo'lib qo'yinglar kanalga. Axir nimaga obuna bo'lmayapsizlar? Bo'ldi, axir obuna tekin-ku. Nimaga obuna bo'lmayapsizlar? Obuna bo'linglar, axir obuna tekin. Nega obuna bo'lmaysizlar? Nega? Aytinglar mana shunga. Mana shunga. Nimaga obuna bo'lmayotganlaringizni aytinglar, akalar. Mana, akalar, yana boshlaymiz. Akalar, videoda oldin shu mashq qilib oluvdim parkurdan. Unda bittada o'tib ketuvdim. Bunisida endi qiynalyapman. Bittada o'tib ketmadim, to'g'ri, endi salgina qiyin bo'ldi. Bunda esa вообще ham qiyin bo'lyapti. Выживание degani. Voy! Akalar, davom ettiramiz. Checkpoint bosib qo'yamiz. Xo'sh. Akalar, videoga like bosinglar, kanalga obuna bo'linglar. Akalar, mana yana boshlayapman. Akalar, bu parkur juda ham qiyin ekan. Qurganim. Voy! Короче, bo'ldi, mana avvalab 1 million yilda mana shu yerga kelib oldim. Million yilda. Mana endi bu yerga o'tamiz. Yo'q, akalar, sizlarga azoblanganimni ko'rsatgim kelmadi. Mana bu yerda water drop qilish kerak ekan. No, akalar, men water dropda ustaman. Aytdim-ku ustaman deb. Voy, endi biza yutdik ekan parkurda. Tushdi. Buni ichida vau, nimalar bor ekan, akalar? Qaranglar, nimalar bor ekan. Voy, juda ham ko'p narsa bor ekan, akalar. Uy, parkurdan o'tdik, akalar. Juda ham zo'r lekin bu video, akalar. Juda ham zo'r video bo'ldi, akalar. Hozir, akalar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetadi, akalar. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lish esinglardan chiqmasin, chunki men yangi yil kelguncha 100 ta obunachi yig'ishim kerak bolalar. Va bunda atigi 16 dona gangsterning yordami yetishmayapti. Albatta, bolalar, keyingi video qanaqa bo'lsin, kommentariyada yozib qoldiringlar, bolalar. Bo'lmasam hammaga xayr bo'ldi. Kelasi videolarda ko'rishguncha. Bye bye.